Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyatimizdagi barcha shahar va tumanlardagi masjidlarda xizmat olib borilmoqda. Ushbu xodimlar tomonidan masjidlarga kelib ketayotgan fuqarolarning xavfsizliklari ta'minlanmoqda. Aziz yurtdoshlar, sizlarni kirib kelayotgan hayit ayyomi bilan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan chin dildan muborakbod etamiz. Sizlarga sıhhat salomatlik, tinchlik, totuvlik tilaymiz. Yo'lingiz ravon, hayotingiz farovon bo'lsin.